Брат, bugun durust o'ynaymiz. Bu o'yinni boshlatdik. Esimizdan kelmay qolibdi. Ichsak, qaranglar. Ding headshot qilamiz. Iltimos, iltimos, iltimos. The goal. This is the goal. Yeah. Hozir Брат, ko'ryapsizlarmi? Uchalik bot, chuvaminidalik. Qilmoqchimiz. Chumamini teshik qilmoqchimiz. Mana shunda yo teshik yoki teshik emasligini bilishimiz kerak. Hozir yana Binam suradi, zarba, zarba, gol emas. Gol ekan. Buni YouTube'ga ham chiqarish kerak. Obuna like брат lar, ismi Fokuze. Yo'q, hali anaqadagi. Ismi nima edi? Dilisi emas. E, G'irt teshik ekan u. Chumamini. Брат lar, ingramni qo'yib boramiz. G'irt teshik ekan bu. Bundan keyin o'yinga qilib qo'ysak, yaxshi ham. Nima demaydi? Yaxshi ham, e. Yo'q teshik ekan, a? Aldab qo'yasizlar endi. Sizlarda qanaqa anaqalar bor? Nima futbolchilar? Ha? Uchta o'ynaymiz, братан. Matishkalar, bittasi DLC, bittasi Minecraft, undan keyin nima edi? Minecraft, Roblox. Boshqatdan. Minecraft, Roblox, DLC. Hozir dilisidan boshladik bizni. Birinchi Minecraftdan boshlaganmiz, bolalar. Minecraft videoga olish esimizdan chiqib qolibdi. Videoga emas, videoga olganmiz. YouTube'ga qo'yishdi. Endi YouTube'ga endi qo'yamiz. Obuna like bosib qo'yasizlar, Mana брат lar. Братан lar. Yo'q, bitta chogimga ketadi, cholish chometda bu. Qizi Vatan bu. chosa bo'lmaydi. Ketdi. I, Ay, baribir anaqa vartaga oshirgan bo'lamiz. Netora ketib qoldi. Брат lar. Uzr qo'yasizlar, uzr qo'yasizlar. Ana anaqa nima edi? Isminglar nima edi? YouTube isminglarni yozib ketinglar. Nikila Nikilarni yozib ketinglar, obuna like bosib qo'yaman. Menga ham bosasizlar, men sizlarga bosaman. Qaytaraman. Ketdi. Ikkinchi daqiqada voy. Choyim ketar. Asab bo'ldi, birinchi taym ham tugadi. Va gol bo'lmadi. Ikkinchi taym tugadi. Offside bo'lishini bilamiz-da. Mana biz. shunda emas. Chuamini bekor qo'yib qo'yibmiz-da. Rostdan ham sakrab ekan u. Mana Sakrab o'smaydigan umuman. u bitta joy turar ekan. G'irt teshik ekan. Teshik ekan bu. Akalarimiz aytibdi, shuning uchun tekshirib ko'ruvdik. Tekshirish sifatida qo'yib ko'ruvdik biz. Mana shunda Chuaminini. Qatyapti o'xshab. Nimaga o'yinchini vartay qo'yishinglar qo'ydinglar deyishinglar mumkin. Teshik qilmoqchi. Hat-trick bo'ldi, hat-trick. Kim futbol o'ynay, DLC o'ynaydiganlar ikki karra hech kim ikki karra hat-trick qilganlar like bosib qo'yinglar. Obuna bilan. Mana shunda ikki karra hat-trick bo'lsa agar. Hozir bugun ikki karra hat-trick qilamiz. Ha? Qilishga harakat qilamiz. Qilaman men. Gol urib qo'ysam bo'ldi. Bo'lmasang ham mumkin. He. Mening eng kuchli ikkita o'yinchim bor. Williams bilan Williams Junior bor. Mana Williams Junior ketyapti. Eng tez yuradigan o'yinchi qaysi? Nico Williams albatta. Esa. Eng tezi Ronaldo. Bizda yo'q Ronaldo. Ronaldo yo'qda bizda. Williams, Williams. Bolalar, kechirasizlar, endi Uzr qo'yasizlar. Boshqasiga oshirib qo'ying headshot. Solib oshirish usuli. Hozir bitta penaltilar ko'raylik. Hatto bir sariq berishsin. Ye! Sariq ham yemaydigan. Bot ekan hammasi. Sotilgan ekan mollar, ishonmanglar, sotilgan ekan. To'g'ri. Bir marta penalti ali свободный удар qilib beruvdi, unda apa. Uf. Bratanlar, Chomini'ni almashtiramiz endi. Sizda qaysi o'yinchilar bor? Yozib ketinglar. Kommentga yozib ketinglar. Biza bir 2 hafta bo'ldi o'ynayotganimga bolalar. Endi ozgina kuchaydik xolos. İşte ye bosib olibman. Ya 4-1 bo'ldi, kechirasizlar. 2 karra hat-trick qilmoqchi edim. Qila olmaymiz ekan. Kayf qil. Ya bir Asad bo'lib qolasizda. Gol! Ko'ryapsizlarmi, kim urgan bu? Bir qo'sh bergan. Yana bitta ursam kim bo'ladi? 2 karra hat-trick. Bir daqiqada ana aytdim-ku, hech kim qilolmagan. Teshik varitasini teshik qildik bolalar. Mana shunda teshik qildi. 5 ta gol bo'lsa teshik deyiladi. Endi men o'ynayman. 12 kim 20 gol. Baribir hammasini teshik qildik. Wow! Bitta helplaganimiz bor-ku, do'stim, mana shuni almashtirmayman. Help. Qani? Help deyapmiz. Ye, yana Chomini qo'yib qo'ydim. E? O'Brien bular kuchaytirib tashlab. E, Chomini mening o'rniga qo'y. Chomini kuchini ham to'ldirib qo'y. Gol bratanlar. Pas. Nimaga almashmayapti, brat? Bular? Oy, jigarlar. Voy. Ket qol, ket qol. Uzrasizlar. Qo'lim tegdi. Qo'l tegib Chomini qoladi. cho'ta bo'lmayapti. Endi almash. Mening yaxshi, endi almash. 9taga televizorni almashtirmoqchi edim, endi qo'lim tegib ketib qoldi bolalar. Ikkita yordam. Endi mana 12 13 bo'ldi bratanlar. 21 dan bitta ko'k o'yinchi beradi yoki bir gol olib ketadi. Yega turib, Voy. Wow, Lorient. Bot ekan lekin hammasi. Ammo kuchli ekan, hani anaqa odamlar kuchli ekan. Ha. Biz baribir No. Va taktikani eslab qolinglar. Bu keyin uyda dilisida qaytarasizlar. Da. O'xshamashi ham mumkin bolalar. Men To'pchilardan bo'lish kerak birinchi. Birinchi to'pchilardan bo'lish kerak. Aldab qo'yib turib, o'xshasa ham mumkin, o'xshasa ham mumkin. To'p ulardan bo'lsa ham. Qaranglar, solishni o'rgataman deb. Solishni hamma biladi-yu. Endi boshlagan odam-da. 1 yoshlik go'dak ham biladi. Oo! Ustunga tegdi, ustunga tegdi. Bildim. Chop qo'ysan. Kimi? Bilmayman, bittasini. Mana yiqilib yotibgan yig'lab. Yo'l bo'lmaydi. Biz Ingram. Ular Barta bolinglarda aytib ketinglar. Zo'r bo'lsa like, yomon bo'lsa podpiska. Zo'r bo'lsa podpiska. Yo'q, g'ala. Like. Zo'r bo'lsa podpiska bo'ladi. Voy. G'alati bo'lsa podpiska bo'ladi. Ikkalasini ham bosib qo'yinglar. Mana shunda zo'r bo'lsa ikkalasini Sizlardan bosasizlar. nima Qaranglar. Zo'r bo'lsa ikkalasini ham bosasizlar. Yomon bo'lsa like qoldirib qo'yasizlar. Sariq mendagi. Begar hatto bosib yuboribman A bilan. Chog'im kelib ketadi men sekin oshirib bermaydi desam berar ekan. Men bilaman-da, uzoqda tursam aldab qo'yaman. Williams zarba gol Emas. Gol. Ha, baribir bosib qoldi endi bar safarga. Mana shu yerda bitta uglovoydan kim urgan? Necha marta urgansizlar, brat? Men yangi ochganim uchun unchalik urolmayman. Ana, ustunga tegib qoldi, anchalik urolmaydi. Ustunga tegib qoladi doim. Anchalik bu urolmaydi. Bolalar, S nima? S nima? Aytib qo'yinglar. Men bilaman, oddiy aytyapman xolos. Yo, uglovoy. Uglovoyga ketyapti. Deyarli. Deyarli. Qaranglar, bitta fokus bor. Bunday qilasizlar, hech kim yo'qligida bunday turib qolasizlar, turasizlar, orqanglardan bittasi uradi, urganidan keyin bo'ldi. Minus. Bo'ldi. Ularga sariq beradi. Texnologiya. Ana, bunaqa ham beradi, bratishkalar. Yes, deb bosmabman. Voy, qishroq ketib qoldi. Qishroq ketib qoldi. Bolalar, yana bir marta qilaymi? Undan ko'ra gol urib qo'ysam yaxshi. Aa! Endi qiyshiq deganlar ham bor ekanda. Bir vaziyatida o'zi. Endi nima qilayman? Undan ko'ra qattiqroq urib qo'yaman kerak. Bolalar sekin oshib beraman, ochib beradi. Hamma usulini bilaman bularni. Mana 6 Penaltida bot, penaltida bot. Birga bir tushib ko'ringlar, penaltida yetkazadi doim. Ketdi. Menga ham yetkazgan. Davra, 4-0 yutganman. 605. 4-0 yutganman. Yetkazgansan 605. 4-0 yutganman, Davra. Penaltilar seriyasi yetkazadi bolalar. Penalti. Bitta gol. Obunachilaring bilan-da. Bolalar, kodinglarni aytib qo'yinglar, bolalar, hali anaqa qo'sh kod boradi-yu. Dilisida. Dilisida. Bu oddiy anaqa bolalar, tortib qo'ymanglar. Oddiy anaqa tortib. Mashatlardan X kadashini bosib qo'yasizlar. Hamma biladi. Ha, nima bo'lsa. Ha, endi bir marta. Mana bo'lganini qaranglar. Mana yozasizlar, unday turib, mana yozasizlar. Bu X deganni uni qiladi. Bo'ldi. O'zi texnologiya yo'li borki. Bo'ldi, bola. Qaranglar. O'yinga qaytdik. O'yinga qaytdik. Endi bola YouTube'dan YouTube'ga qo'yapman, yana YouTube ko'raylikmi? Ha? Obuna like, obuna like, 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 like. Gol bo'lsa like bosasizlar. Ya bo'ldi, hazillashdik. Bo'pti, yana bir marta imkoniyat. Gol bo'lsa like bosasizlar. Gol! Like bosasizlar. Sizlardan bitta like. Shunda men botman. Faqat hali o'yinchilarim sal anaqa Kuchliroq. kuchliroq, sal. To'rtta ko'k, Uchta ko'k. uchta ko'k, Bitta bitta sariq, ikkita ikkita qizil. qizil. O'yinchilar bor xolos. Bolalar Qolganlari bot. birga bir o'ynaymiz. Kelinglar. Ismini ham yozib qo'yinglar. Kodni men saytdan topishni aytaman. Mana O'Brien ko'k, aka. Lar. Chat, chat, chat. Gol bo'lsa like. Voy! Qish ketib qoldi. Gol bo'lsa like deyman. Har doim like, like, like bo'lishi kerak. Qo'lim tegib ketib qoldi. Men anaqaymi? Nima? Kamon o'yinim. Che. Kamon o'yinim. Bolalar, mana shu videodan keyin mana shuni yutsak bo'ldi bolalar uni. Keyin biz Robloxga o'tib Like, like, like. Gol, like. Endi like bosasizlar, bratishka. 4-0 yoki 5-0. Qaysi? Necha yutamiz? Komment yozib ketasizlar. Necha yutganimni aytaman. Men hozir o'chiramiz. Necha yutganimni aytasizlar, brat. Tisha.